Jasminni yo'qotaman, men chiqdim, 100 ta advokat oldim. 100 ta advokatni ashu Starhouse-ga ishlatgin, odamlarni kadastrini chiqarib bersin. Jasminga ishlatmasdan, pulini ketkizmasdan. Starhouse-ga ishlat, kadastri chiqsin наконец-то o'sha. Odamlarni gazini o'tkazib bergin, reklama qilib aldab odamlarni sikvarding. Boykot ko'tingga tiqqin, boykotingni qo'ttog'am qo'lingdan kelmaydi. Qo'ttog'am butun O'zbekistonda advokat qilib olib chiq. Qo'ttog'am qo'lingdan kelmaydi. Как правда egiladi, bukiladi, sinmaydi. Ahad Qayum. Advokatga puling yetmayotgan bo'lsa, mana bitta tillamni beraman, sotib ishlat. Yordam beraman o'zim. Nima informatsiya kerak? Nima informatsiya kerak? Starhouse-da boykot qilish kerak birinchi o'rinda. Seni boykot qilish kerak reklama qilayotganing uchun. Iltimos qizlar, Ahad Qayumdan jabr ko'rgan qizlar. Meni reklama telegramim bor, nimada, stranitsada. Ahad Qayum aldab chaqirib, klipga siymat qilaman deb aldaganlar. Reklamaga yozinglar, reklama deb yozilgan joyga yozinglar. O'zim lichna javob beraman, srochna. Chiqib jabr ko'rganlar, mana biz uni boykot qilamiz, srochna. Shuncha pul ketkizguncha odamlarga anov uyini sotgan, uyini kadastri yo'q uyini, gazini qilib ber, svetini qilib ber, ambasador bo'lib 3 ta uyda olding. Ofisda olding, xalqni aldading. Sabrinaga nimaga shuncha pul ishlatmading? Sabrinani seni deb urib ketdi-yu. Nimaga ishlatmading? Hozir Ozdopani konsert o'tib olsin, Sabrina mayda borsin, ko'ttingni ayradi, qarab turgin. Hali seni probleming bo'lib, menga vaqting ham bo'lmaydi. Boshingda 100 ta problema turibdi. Hezalak, qonni katta urrot. Urrot qo'lingdan qo'ttaqdi ish kelmaydi. Ahad ko't. O'l qo'rqoq. Kommentariya yozganlardi. Endi ichki ishlar shug'ullanadi. Menga yomon kommentariy yozayotganlarni ichki ishlar shug'ullanadi. Qo'lingdan qo'taqdi ish kelmaydi. Shtrafini to'layman, nech pul to'lash kerak? Hech qanaqa yo'qota olmaysan meni. Ko'zingga o'yib turaveraman baribir. Tosrayib shtrafini to'lab.